Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizlarga Melbet dasturi kerak bo'ladi. Agarda siz Melbet dasturini скачать qila olmayotgan bo'lsangiz, bizning YouTube kanalimizda ссылка sida Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizda Melbet dasturi va 1xBet dasturini скачать qilib olsangiz bo'ladi telefoningizga. Melbet dasturiga kiramiz. Melbet dasturiga kirganimizdan keyin mana yerda kirish va ro'yxatdan o'tish deyapti. Bu kirish avvalgi eski akkauntingiz bo'lsa, shuni tiklash, ro'yxatdan o'tish esa bir boshdan kirayotgan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Bizlarga hozir ro'yxatdan o'tamiz. Ro'yxatdan o'tishda qanday bir bosqichda o'tish bor, telefon raqami orqali, email orqali ro'yxatdan o'tish bor. Bizlarga eng oson va tez, qulay bo'ladigani bir bosqichni bosamiz. Bu yerga kirganimizda mamlakat deyapti. Qaysi mamlakatda turgan bo'lsangiz, o'sha mamlakatni tanlaysizlar. Masalan, bizlar hozirgi vaziyatda bizlar O'zbekistonda turibmiz. Mana, O'zbekiston tanlangan. Bu и valyutada. Valyuta deganda bu Melbetda ichida qaysi valyutada o'ynashingizni so'raydi. Bizlarga qaysi o'zizga qulay bo'lsa, o'shani tanlaysiz. O'shada AQSh dollarida bor. Keyin поиск ka bersangiz, поиск da rubl ham bor. Rublda ham qilsa bo'ladi. Bizlarga o'shada so'mni tanlaymiz. So'mda o'ynaymiz. И keyin sizlar bilan bonus olishda ham yo'lini ko'rib chiqamiz. Mana yerda promokod deyapti. Promokod degan joyiga bizning promokodimiz, bonus beradigan promokodimiz katta harf bilan MT701 promokodi, xuddi shunday MT701 promokodi bilan ro'yxatdan o'tsangiz, mana yerda birinchi depozitlaringizga o'yinda ishlab bonus beradi. Buni keyin ko'rsatib chiqaman sizlarga yana. И bu yerda so'rayapti: promokoddan bonus olishda sport o'yinlari uchun bonus olasizmi yoki kazino games o'yinlari uchun bonus olishingizni so'rayapti. И bu yerda bonusni rad qilish, bizlarga endi bonusni hech kim rad qilmaydi. Shuning uchun bizlar kazino games o'yinlari uchun bonus olamiz. Tayyor. Bu yerdan ro'yxatdan o'tishda mana bu 18 yoshga to'lganimizni tasdiqlaymiz. И bizlarda bu yerda tekshiradi. Man ro'yxatdan o'tayotganda bot ro'yxatdan o'tyaptimi? Deputat so'rayapti, bot masalangizni tasdiqlang deyapti. Mana, bizlar tasdiqlaymiz. Tasdiqlandi. Va bizlarga akkaunt ochildi. Akkaunt ochilgandan keyin mana bu login parol degan joyini biza bir marta skrinshot qilib qo'yishimiz kerak. Agar mabodo katta summa yutib qo'ysangiz, sizni tekshirish uchun akkauntingizdan bir chiqarib kirgizib ko'radi. O'sha paytda, chiqargan paytda mana bu login parol или yutmasangiz ham, akkauntingizdan chiqib ketib qolsangiz ham, login parol so'raganda mana shu login bilan parolni yozib akkauntingizga kirishingiz kerak bo'ladi. Bitta skrinshot urib olamiz. Skrin qilindi.